Hozir ko'pchilik yozyapti: "Xiyonatni qanaqa kechirgansiz? Kechirib bo'lmaydiyu, oldingidek bo'lmaydiyu", deb. Iltimos, iltimos, mana qurt tushgan miyanglarni tozalanglar. Sizlar kim bo'libsizlar, bitta eringlarni xiyonat qilsa kechirolmaydigan? Серьезный, Olloh biza qancha gunoh qilsak ham kechiradiyu, sizlar kim bo'libsizlar, a? Bo'ladi kechirsa. Haqiqiy erkak xiyonat qiladimi, boshqa qiladimi, xotinini kechirtira oladi, kerak bo'lsa oldingidan ham ko'proq sevdira oladi. Man, masalan, erim xiyonat qilganim bilan juda sevaman. Hozir kechirib yuborganman, unutib yuborganman, hayolimni bir chekkasiga kelmaydi. Man erimni oldingidan ham ko'proq yaxshi ko'raman o'shaxiyonatlari bilan. Baxtli yashayman desanglar, kechirasizlar. Kimsizlar? Astag'firulloh. O'ziga ishonmagan ayol erini kechira olmaydi. "Oh, bevafo dunyo, menga xiyonat qilib qo'ygan, bir umr esimdan chiqmaydi", deb yuradi. Aqlli ayol, o'ziga ishongan ayol manaman degan xiyonatni kechirib, undanda go'zallashib, undanda kuchli bo'lib, baxtli bo'lib yashaydi. Qayerga qalan qasanqiga erini berib qo'ymaydi, esinglardan chiqazmaydi.